Assalomu alaykum. Stadion ishqibozlar, mana stadionimiz tayyor bo'lmoqda, xullas. 13 arkamizda deyarli to'qib bo'ldik. Yana bir qator svarkalar chiqmasak bo'ldi. Ko'rib turibsizlar, 22 ga 42 maydonga tushadigan uzunligi 11 metr bor bo'yi. Stadionimiz oldi 76, tagi 57 lik turba. To'g'risi, turbalarimiz ishlab chiqqan. Tashqarisi tagi yangi. Bemalol ko'rishlari mumkin. Ko'rib turibsizlar mana. Yangidan farqi yo'q. Burasida qulay bu, hamyon bu. Konteynerdan yaxshiroq to'g'risida. Bir xilda ketgan. Robotchi bo'lsa ham. Qing'ir qish degan narsa yo'q, bir tekizda. Keyin bir qator svarkalab kirib olsak bo'ldi. Bu Farg'ona viloyati Beshariq tumaniga quramiz. Stadionga qiziqadigan akalar bo'lsa bemalol murojaat qilishlari mumkin. O'zbekiston bo'ylab mini stadion qurib beramiz, xudo xohlasa. Ko'ryapsizlar. Mana stadion. Turba bu tagi. Buni ortiq qisib kesiladi. Bu tagi o'rnashishda 50 sm zakladnoy ichiga kiradi, turbaning ichiga. Qotishda.